Busida bormi, o'tib ketmaydi. Bunga стелька kiyg'izishingiz kerak, тем более naslda bor ekan yassi oyoqli, o'tib ketmaydi. Uzoq yursa, oyog'im og'riyapti deydi, charchaydi, yugurolmaydi, ozgina пешком yursa, ko'taring deydi oysa. Bu hammasi, buni sabab yassi oyoqli. Hozir qomat buzilishi ham boshlanyapti. Bolangiz yelkasini tashlab o'tiribdi, paravertebral mushaklar bo'shligidan bukchayib. Yassi oyoqlikni buni charchashi, yugurolmasligi, ko'p yursa, ko'taring deyishi, hammasi yassi oyoqlik sabab. Sizlarda naslda bor, bu полностью 100% o'tib ketmaydi. Yordamimiz nima? Massaj, физлечение va стелька. Keyinchalik уже buni o'zini mashqlari bor, keyinchalik massajlar olmaydi, bolani o'ziga o'rgatamiz, bola o'zi постоянно qilib yurishi kerak. Biz tomondan bo'ladigan yordam: har kuni uyda oyog'ini barmoqlarini tepaga ko'tarib, tashqariga qarab turib massaj, tushundingizmi? Mana, har kuni qiling shuni. Bolangiz bekor o'tirdi deguncha olingda, mana shuni qiling.